Bu asosan şu Toshkent markaziy to'yxonalarida xotira yoki ta'ziyami shu osh marosimi boshlangan. Ertalabdan to'yxonalarni atrofida odamlar gavjum bo'lib, shu nima deydi, marosimga qatnashish istagida juda ko'p odamlar oqib keldi. Natijada shu to'yxonalar orasida bir odamlarni gavjumligi, bir navbat bo'lib bir kirishga ozgina bir navbat deysizmi, yoki bu odamlar gavjum bo'lib to'planib oxiri ko'pchilik kirolmay qaytib ketgan holatlari ham bo'ldi. O'sha kirganida shu har bitta shu to'yxonada ikkitadan domla tilovat qur'on o'qib o'tirishdi, odamlarga osh tarqatishyapti, odamlar prezident haqqiga duo qilib osh yeb ketishyapti kirolgan odamlar, lekin ko'pchilik qaytib ketyapti. Oshni kim berdi? Xabaringiz Yani bu bo'ldimi? haqida manda aniq ma'lumoti yo'q. Bu kimdir hukumat desa, kimdir Toshkent shahar hokimiyati deb aytadi, lekin manimchalik hukumat, chunki Samarqandda ham shunga o'xshash bir holat bo'layotgani haqida bir eshitdik. Shu mo'jizami degan to'yxonasi bor ekan, u yerda ham shunaqa osh berilayotgan ekan degan gaplarni eshitdim man. Agar hokimlik bo'lganda bunaqa bo'lmas edi, manimchalik hukumat tarafidan bo'lgan narsa bo'ldi, uyushtirilgan. Shu kiruvchiga, o'sha kiruvchiga, to'yxonadan kiruvchiga katta qilib bir portretlarni ilib qo'yishgan. Shu portretini odamlar bir ta'zim bildirib ichkariga kirib, osh yeb, duosini o'qib chiqib ketishyapti. Juda lekin odam ko'p kelyapti. Mana shunaqa bir holat bo'ldi. Navruz, o'sha sayohat degan to'yxona bor, shu Yakkasaroy degan, shu yana bir hozir aytaman, Farovon degan to'yxonalar va shunga o'xshash katta katta to'yxonalarda mana shunaqa osh berildi talabdan ko'ra. Oqsaroy ta'ziya bildiruvchilar uchun ochildi degan informatsiya ketuvdi. Qanchalik rost shu? Rost, chunki kecha man o'zim borganim yo'q, kecha televizordan ko'rsatdi, shu eshigini ochib o'sha yerda bir Anvar Qoraka bilan shu muftiy o'tirishdi, anaqa kelganligi tilovat qur'on o'qilib odamlar kelib shu fotihasini o'qib chiqib ketyapti. Shu bu bor gap, chunki man kecha televizorda o'z ko'zim bilan ko'rdim. Umumiy kayfiyat qanday Toshkentda? Endi umumiy kayfiyat bir 3 kun nimada, shu 3 kun bir odamlar bir g'amgin nimada bo'lib yuribdi, xuddi bir o'zini bir qanaqadir qarindoshini deysizmi, bir o'zini nimasini yo'qotganday bo'lib shunaqa bir unaqa shunaqa aza kayfiyatida yuribdi. Men poytaxt sifatida ayta olaman, poytaxtda shunaqa kayfiyat asosan shu ertaga bo'ladi degan ma'noda emas, lekin bugungi bir motamsimo mana shunaqa bir kayfiyat yuribdi poytaxtliklar orasida.